Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunish qilishimiz. Qanamiz diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Chatlarga tuqqan yo'qlab chiqish 9 kishining lagerga tutqun qilinishiga bahona bo'ldi. 11 oktyabr China Aituri bergan xabarda bildirilishicha, Qozog'istonga chiqib bir qitim o'g'lini yo'qlab kelgan er ayolning 9 tuqqini lagerga qamalgan. Xabarda Altay viloyati Chingil nayisi Xolsun yezidan 2 er ayol 2017 yili 5-nji oyda Qozog'istonda yerlashgan o'g'li Juma Bekni yo'qlab Qozog'istonga chiqqanlik bahonasi bilan Xitoy tajovuzchilari ularning pasportini musodara qilib 64 yaşlıq Bayizxan Şahdat, onun 28 yaşlıq oğlu Tilsimxan Bayizxan, çoğ dadısının oğlu Taci Ekber, ciyani Doysunbay Qatarlıq 9 tutqunni lagırga tutqun qılganlıqı. Xitay dairleri onlarga xatarlıq dövlət Qazaqistan'a bargan dəb töhmət artqanlıqı bildirilgən. Bayizxan muhbirinin ziyaretini qubul qılıp, özünün Qazaqistan Taşqı İşlər Ministerliki, Birleşken Milletler Təşkilatı Kişilik Hukuk Komiteti, Xalqaro kishilik huquq tashkiloti qatorliq o'rinlarga maktub yozib, Xitoy doiralariga bosim qilib, tuqqanlarini tezroq qo'yib berishga yordam qilishini talab qilganligini bildirgan. Tuproq beshida Qur'on o'qiganlar 7 yil kesildi. 11 oktyabr China Aituri bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy tajovuzchilari tuproq beshida Qur'on o'qiganlarni 7 yil kesgan. Sharqi Turkistonning Altay viloyati Jimnay nayisidan Nohan Sultanbay muxbirning ziyoratini qabul qilib, o'zi bilan bir kanitda o'tirishliq 6 kishining Xitoy saqchilari tomonidan lager yoki turmiga tutqun qilinganligini. Ularning ichidagi Oltinbek Saqindi milliy madaniyat va e'tiqodga munosabatlik mazmunda she'r yozganlik tuhmati bilan 10 yil kesilganligini. Undan boshqa Erkin Musatoy, Mahat Sayinsbay Tabi Akbar qatorliq 5 kishi tuproq beshida Qur'on o'qiganlik tuhmati bilan 7 yildan kesilganligini mashhur shoir Shohimardan Asadning qizi bilan Nurqash Xorbek namoz o'qiganligi uchun lagerga qamalganligini oshkorlagan. Qozog'istonda Xitoyning jasusi tutildi. 11 oktyabr ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan silliq filmda ma'lum bo'lishicha Qozog'iston saqchilari Almatada Xitoy jasusini qo'lga tushirgan. Xitoy tajovuzchilari Sharqi Turkiston xalqini ilg'or texnika uskunalar bilan umumiy kontrol qilish maqsadiga yetgandan keyin Qozog'iston xalqi yoki Qozog'istondagi Uyg'urlarni kontrol qilishdan iborat razil maqsadiga yetish uchun Qozog'istonga jasus avatgan. Tunugun Qozog'iston saqchilari Qozog'iston poytaxti Almatada Xitoydan kelgan bir jasusni qo'lga tushirgan bo'lib, jasusning yonini tekshirish orqali beliga tang'ib olgan yashirin unalg'i, kamera qatorliq buyumlarni qo'lga tushirgan. Egilnishcha Qozog'iston doiralari Xitoy jasusining Qozog'istonga qanday vazifani ustiga olib kelganligi haqidagi tafsilotlarni tekshirmoqda ekan. Sharqi Turkiston ulamolar birligi Ahmad Tashketiranni ziyorat qildi. 2018 yil 10 ayının 13 günü Sharqi Turkiston ulamolar birligi katibi Abdul Ahad Ojat, ulamolar birligi davlat guruhi a'zosi Mahmudjon Damollam va ijroiya hay'ati a'zosi Nizomiddin Tamkini qatorliq bir hay'at Oltin Uluq jurnalining bosh mas'uli va Arkam radiosining diktori Ahmad Tashketiranni ziyorat qildi. Ziyarat jarayonida Sharqi Turkiston ulamolar birligi va Sharqi Turkiston ulamolar birligining olib borayotgan xizmatlari tanishtirilgandan keyin Sharqi Turkistonning hozirgi vaziyati va Xitoy rejimining Sharqi Turkistonda umumiyuzlik olib borayotgan zulm va qirg'inchiliklari tafsili anglatilish bilan birga Sharqi Turkistonning hozirgi vaziyatiga munosabatlik materiallar bilan ta'minlandi. Ahmad Tashketiran apandim o'zining necha 10 yillardan beri Sharqi Turkiston davosiga ko'ngil bo'lib kirayotganligi Hatta merhum İsa Yusuf Aleptikin bilen birge bu davaga hizmet kılgallıkı, Şarkı Türkistan'ın mu İslam topraklarının bir parçası ikenlikini, Şarkı Türkistan Müslümanlarının davasını Türk halkı ve münasebetlik ururlarına yetkizüş için kuludun gelişi hizmet kılgallıkını tekitledi. Gençlik yıllarımızdan itibaren Doğu Türkistan mazlumiyetiyle davasıyla ilgilendik. Orası bir İslam yurdu ve mazlum bir İslam yurdu. Çin zulmü altında 10 yıllarca hayatını sürdürüyor. İnsanlarımız
varlıklarını koruma mücadelesi veriyorlar. Geçmişte Doğu Türkistan'ın son başbakanı İsa Yusuf Aktekin, merhum İsa Yusuf Aktekin Bey'le birlikte çalışmalarımız oldu. Onun dünya liderlerine göndereceği mektupları kaleme alma imkanım oldu. O gözleri son dönemde görmemesine rağmen bu mücadeleyi bırakmadı. Ulaşabildiği her insana Doğu Türkistan'ın mazlumiyetini, bu İslam yurdunun yeniden kurtulması davasını anlattı. Халықара таратқылар Қытайның саясаттары худды Хонконгға оқшашла Шарқы Түркістанның мұстақылық арзусыны күчәйтеді. Әркен Асия радиосының хәбәрінде білдірілгенше, Қытай режимі Шарқы Түркістанды жүргізіп атқан қатты қолдық бастырушыларына діни әсәбилікке, террорлыққа қарсы күрес деп тәшвиқ қылып атқан болса да, әмниеттің ондақ әместігі халықара ақпараттарда көптеп мұлахиза қылынмақта. 11 oktyabr Amerikaning nufuzli axborot organlaridan CNN televiziyasida e'lon qilingan Xitoyning Xinjiangdagi uzun yillik ansizlik kesili mavzuli xabar maqolasi ana shularning biri. Xabarda 1,600,000 kvadrat metr yer ko'lamiga ega bo'lgan Sharqiy Turkistonni texi 1949-yildan boshlab idora qilib kelayotgan Xitoy kompartiyasining har vaqt bu zimindan ayrilib qolishdan iborat ansizlik ichida turib kelganligi va rayonda yurishayotgan qattiq qo'lliq siyosatlarga mana mushu xil ansizlik kasalining sabab bo'lganligi bayon qilingan. Maqolada uyg'urlar 20 asrda qurgan ikki qitimliq Sharqiy Turkiston jumhuriyatlari tilga ilib o'tilgan. Xabar avtori James Griffiths 2009-yildagi Urumchi voqeasi va boshqa voqealarning alohidaliklarini surishtirish orqali Xitoy rejimi garchi islomiy terrorlikni asosliq kurash nishoni deb ko'rsatsa-mu, ammo yaqinqi yillarda rayonda yuz bergan zo'r voqealarning din bilan hech qanday aloqasi yo'q deb yozgan. Uning qarashicha Xitoy rejimi iqtisodiy taraqqiyot jihatidan Xitoyning boshqa o'lkalariga qaraganda orqada qoldirilgan bu rayonda Uyg'urlar va boshqa millatlar xizmatga urilishish ve mağarip katarlıklarda milli kemsitilişki uçurap gelgen. Rayondaki devlet organları ve karakalları da mı çiriklik intayin ıgırlaşkan. Bırak Xitay rejimi Uygurlarının muşu ehvallarını tenkit kılışını mı müstakillikli tarakıp kılgallık ya ki devlet hakimiyetini yokku çıkırışkı uğurgallık deyip gümallanıp zerbi birişini özlüksüz küşeytip mangan. Abdur Xitay rejiminin əsəbi terrorçularına zerbi biriş namı bilen Şarkı Türkistan'da mutlak nazaratını açıqa aşırıp 1,000,000 uşuk Uyghurni lagerga qamaganligini, hozir buning Amerika hukumatı ve xalqaro jamoatning kuchlik tanqidiga uchrayotganligini ta'kidlagan. U Xitoy rejimining Hong Kongda yurgizgan siyosatlari Hong Kongda mustaqillik orzusini kuchaytirayotganidek, Sharqiy Turkistonda ham o'z quli bilan o'ziga ishlatganligini ifoda qilgan. Jasuslik bilan ayblangan Xitoy Amerikaga topshirib berildi. Amerika Qo'shma Shtatlari Adliya Ministerligi Xitoyga iqtisodiy jasuslik qilish va Amerika avatsiya shirkatlarining savdoga aloqador sirlarini o'g'irlash bilan ayblayotgan bir Xitoyni Belgiyadan topshirib oldi. Turkiya ovozi radiosi xabari Amerika Qo'shma Shtatlari Adliya Ministerligi tomonidan bu haqda e'lon qilingan rasmiy bayonotda eskaltirilishicha, Xitoyga iqtisodiy jihatdan jasuslik qilish bilan ayblanib Belgiyada tutilgan Xitoy jamoat xavfsizligi ministrligi mansubi Yan Junshu ismli Xitoy fuqarosi Belgiya tomonidan Amerika Qo'shma Shtatlariga topshirib berilgan. Bayonotda ta'kidlanishicha, bu davlat tarixida tunji qitim chet elda yashayotib, jasuslik bilan ayblangan birining Amerika Qo'shma Shtatlariga topshirib berilishi ekan. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat xavfsizlik ishlari muavin bosh kotibi Jun Demirsenning so'zlariga o'rin berilgan bayonotda mundoq deyildi. Bu alohida bir ahvol mu emas. Chunki bu Xitoyning Amerika Qo'shma Shtatlariga qarshi yo'l qo'yayotgan iqtisodiy siyosatining bir qismi. Boshqa ulushlarning sarmoyamiz va aql farostimizning mevalarini o'g'irlashiga hargiz mu yo'l qo'ymaymiz. Shuning bilan bir vaqtda boshqa davlatlarning bizning manfaatlarimizga buzg'unchilik qilishiga aslo yo'l qo'ymaymiz. O'tgan hafta mu Amerika Qo'shma Shtatlari ma'un prezidenti Mike Pence Xitoy davlat xavfsizlik organlarini Amerika texnologiyasini o'g'irlash bilan ayblagan edi. Xitoyning Sierra Leonedagi aydurum qurilishi kelishimi amaldan qoldirildi.
Suriyanın hükümeti Xitay tarafından yasalmakçı bolgan aydırım kuruluşu rahiyesi kilişimini emelden kadırganlıkını ilan kıldı. Türkiye Avazı Radyosu haberi. Suriyanın Avazıya İşleri Ministeri Kabinih Kallun, sabık prezident Ernest Bay Koruma tarafından Xitay bilen tüzülgen 318 milyon dolarlık aydırım kuruluşu rahiyesi kilişiminin emelden kadırganlıkını cakarladı. Minister Kallun Xitayning aydırım qurilishi uchun berishi planlangan qarzni Suriyaliyon hukumatining qaytara olaydiganligini ta'kidlab, bu loyihaning aslida zarurati yo'qligini, mavjud aydırımni remont qilishning kifoya qiladiganligini uqtirdi. Minister Kallun bu kelishimning amaldan qaldirilishi sababidan qanchalik iqtisodiy ziyon bo'ladigan yoki bo'lmaydiganligi haqida ma'lumotga ega emasligini ta'kidladi. Suriyalunda mart ayida sobiq prezident Koruma tarafidan Xitoy bilan imzolangan yangi aydırım qurilishi loyihasi kelishimi Dunyo Bankisi va Xalqaro pul fondi tashkiloti tarafidan tanqid qilingan edi. Xitoydan olgan qarz bilan yasalmoqchi bo'lgan bu qurilishning 2022 yili tamomlanishi planlangan edi. Interpolning yo'qolib ketgan Xitoy boshliqining ayolining xavf ostida ekanligi bildirildi. Xalqaro saqchi tashkiloti Interpolning Xitoyda cheriklik bilan ayblanib nazoratga olingan boshliqi Minhuiyning ayoli Gerakmen hayotining xavf ostida ekanligini aytdi. Turkiya ovozi radiosi xabari. Xalqaro saqchi tashkiloti Interpolning yo'qolib ketgan Xitoy boshliqining ayoli Gerakmen Interpolning markaziy ishxonasi turishliq Fransiyaning Lyon shahrida Amerika media organi CNNga bayonot berib, yo'ldoshi Ming'ning izdiraksiz yo'qolib ketishidan keyin ikki kishining davomli o'zini ta'qib qilayotganligiga doir tahdid telefoni kelganligini bildirdi. Gerakning bu vaziyatdan ikki farzandidanmi qattiq andisha qilayotganligini aytdi. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Lo Kang bo'lsa, xalqaro saqchi tashkiloti Interpolning sobiq Xitoy boshlig'i Ming Hongwei'ning ayolining tahdid topshirib olganligiga doir dokumentlardan xabar yo'qligini aytdi. Xalqaro saqchi tashkiloti Interpol tarafidan 5 oktyabrda e'lon qilingan bayonotda Xalqaro saqchi tashkiloti Interpolga boshliq bo'lib tayinlanishdan ilgari Xitoy Kommunist partiyasida muhim vazifalarni o'tagan Ming Hongwei'ning 29 sentabr kuni Xitoyga ziyoratga berish uchun Fransiyadan ayrilganligi va shu kundan beri izdiraksiz yo'qolib ketganligi bildirilgan edi. 7 sentabr kunida bo'lsa Ming Hongwei'ning istifo berganligi jakarlangan edi. Xalqaro saqchi tashkiloti Interpol tarafidan 5 oktyabrda e'lon qilingan bayonotda Xalqaro saqchi tashkiloti Interpolga boshliq bo'lib tayinlanishdan ilgari Xitoy Kommunist partiyasida muhim vazifalarni o'tagan Ming Hongwei'ning 29 sentabr kuni Xitoyga ziyoratga berish uchun Fransiyadan ayrilganligi va shu kundan beri izdiraksiz yo'qolib ketganligi bildirilgan edi. 7 sentabr kuni bo'lsa Ming Hongwei'ning istifo berganligi jakarlangan edi. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kadar bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ertki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kadar program ahırda ekran arasındaki barlı hizmetleşirmek köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.